Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Ichki ishlar vazirligi axborot xizmati e'tiboringizga yangi loyihani havola etadi. Loyihamiz bugun xizmatda deb nomlanadi va uning asosiy maqsadi ichki ishlar organlarida xizmat qilayotgan xodimlarning faoliyatini yaqindan ko'pchilikka ma'lum bo'lmagan sirli vaziyatlarni, holatlarni tomoshabinlar e'tiboriga havola etishdan iborat. Bugun biz erta tongdan Toshkent vokzaliga tashrif buyurdik va bu yerda transport va turizm obyektlarida xavfsizlikni ta'minlash departamenti yo'lovchi poyezdlarini kuzatish batalyoni xodimlarining faoliyatini yoritishga harakat qilamiz. Bu tizimni e'tiborimizni tortgan birinchi jihati hali tong yorishmasdan xodimlarni ish joylariga kelishlari bo'ldi. Boisi bunday vaqtda ish joyiga yetib kelish uchun har qanday xodim uydan chiqib ketayotganda oila a'zolari, farzandlari orom olayotgan bo'ladi. Bu yoqni kuzatamiz. Batalyonning xodimi hozir bizni ichkarida kutib oladilar va biz Afrosiyob tez yurar poyezdida Buxoroga yo'l olamiz. Hurmatli tomoshabinlar, bugungi ko'rsatuvimizda bizga yo'lovchi poyezdlarini kuzatish batalyoni xodimasi katta leytenant Pokiza Hajayeva hamrohlik qiladilar va biz ular bilan birgalikda bugungi ko'rsatuvimizni e'tiboringizga havola etamiz. Davomlik, yaxshimisiz, sog'ligingiz yaxshi, charchamayapsizmi? Xo'sh, ketdik. Olg'a. Buxoroga, Samarqand viloyatlariga turistlar oqimi juda ham ko'p bahor vaqti, yoz, kuz fasllarida shu Afrosiyob poyezdiga 286 yo'lovchi o'rinlari mavjud. Shu turistlar oqimi payti faqat shu 250 ta, 215 talargacha turistlar chiqadi. Turistlarimiz uchun bu Afrosiyob poyezdi juda ham bir qulay transport hisoblanadi. Toshkentdan yo'lga chiqqanimizga ro'parosa 2 soat 10 daqiqa bo'ldi va biz Samarqand shahriga yetib keldik. Bu yerdan 8 daqiqa davomida navbatdagi yo'lovchilarni Afrosiyob tez yurar poyezdning vagonlariga joylashtiriladi va ularni xavfsizligini ta'minlagan holda navbatdagi manzil, ya'ni Navoiy shahri tomon yo'l olamiz. Biz Toshkent Buxoro yo'nalishi bo'ylab Buxoro shahriga ham yetib keldik. O'z manzillariga betalofat, xavfsiz yetib kelishdi. Yo'lovchilarimiz poyezd vagonlarini tark etganlardan so'ng bizning navbatdagi vazifamiz vagonlarni kuzatib, yo'lovchilarimizning unutib qoldirilgan shaxsiy buyumlari aniqlangan taqdirda uni vagon kuzatuvchilari va xolislar ishtirokida dalolatnoma asosida rasmiylashtirib, kelgan manzilimizdagi ichki ishlar boshqarmasiga xabar beriladi. Buxoro viloyati ichki ishlar boshqarmasi transportda xavfsizlikni ta'minlash boshqarmasiga tashrif buyurdik. Boshqarma shundoqqina vokzalning yonida joylashgan va bu yerga, ya'ni poyezdlarda yo'lovchilarni kuzatib keluvchi xodimlarning rasmiylashtirilgan hujjatlarini olib kelishlari uchun juda ham qulay. Biz kirib ichkaridagi vaziyat, olib borilayotgan ish faoliyat bilan yaqindan tanishamiz.
Assalomu alaykum. Toshkent-Buxoro yo'nalishidagi 762 sonli avtosiyob tezyurar poyezdimiz o'z manziliga betalafat yetib keldi. Kuzatuv davomida hech qanday ko'ngilsiz voqea yuz bermadi. Axborot beruvchi katta lejinant Hajayeva. Buxoro viloyat ichki ishlar boshqarmasi, transport xavfsizlik ta'minlash boshqarmasi xizmat hududi 557 kilometrni tashkil qilgan bo'lib, bu 557 kilometrda 15 ta bekat, 8 ta razyez, 18 ta temir yo'l tashkilot korxonalari joylashgan. Bizning asosiy vazifamiz bu xizmat hududimizda yo'lovchilarning xavfsizligini ta'minlash, bekatlarda jamoat xavfsizligini ta'minlash viloyatimizda joylashgan korxona va tashkilotlarda keladigan yuklarning buzbutunligini ham ta'minlash bizning asosiy vazifalarimizga kiradi. Shu joriy yilda yo'lovchilarimiz tomonidan va yuk yo'nalishi bo'yicha o'g'irlik holatlari sodir bo'lmadi. Bunga yo'l qo'yilmadi. Vokzal va aeroport tartibni yoqtiradi. Bu maskanlarda transport vositalarining har bir soniyasi hisobga olingani bois ham harakatlanish vaqtini kechiktirib bo'lmaydi. O'z vaqtida vokzalga yetib kelmagan yo'lovchi poyezdga ulgurmasligi mumkin. Poyezdlarning texnik holati tekshirilib, yo'lovchilar va yuklar joylashtirilgandan so'ng Afrosiyob ortga Toshkentga qayta harakatlana boshladi. Biz qaytish oldidan rossiyalik turistlarni uchratdik va ularning safar taassurotlari bilan qiziqdik. Мы пока только в Бухару прилетели, увидели только один город. А вам здесь понравилось? В Бухаре, да. Очень красивый старый город. Мы прямо сейчас едем в Самарканд, а потом хотим по Ташкенту погулять. И если бы был снег, то остались бы еще на сноубордах, покатались в горах. На самом деле мы много путешествуем по миру. И вот в этом году были уже в Мексике, и в Турции, и в Дагестане. Это только в этом году. И нам везде нравится брать машину на прокат и путешествовать. И если можно какое-то пожелание, то нам не хватает вот этих вот сервисов по сдаче автомобилей в любом городе. Когда можно сдать в одном городе, сдать где угодно, вот это очень повышает мобильность. Да, ну вот сейчас как только что мы сюда сели, и уже тоже нам нравится, насколько комфортабельный поезд, насколько вот сиденья мягкие. В общем, тоже приятно удивлены. Toshkentlik tadbirkor Azim Shirinov ham xizmat safari tufayli viloyatlarga tez-tez qatnab turadi. Uning ta'kidlashicha, biznesda eng muhimi vaqt. Shu bois Afrosiyob u kabi tadbirkorlar uchun yaxshi tanlov. Biroq ayrim fuqarolarning temir yo'l izlariga jismlarini qo'yish, harakatdagi tarkibga tosh otish holatlari ko'pchilikni dilini xira qilmoqda. Bu borada poyezd boshlig'i Kamoliddin Hamidov ham kuyunib gapirdi. Poyezdda sodir bo'lgan huquqbuzarliklar yuzasidan esa ichki ishlar organlari xodimlari tomonidan tegishli tartibda chora ko'riladi. Bo'lgan joylarda mestalarda ichish mumkin emas. Sigaret mahsulotlari belgilanmagan joylarda, eshiklardan, oynalardan axlat tashlamaslik choralari. Shular yuzasidan ham ma'muriy javobgarlik to'g'risida kodeks bilan ma'muriy bayonnomalar tuzamiz. Ichki ishlar organlari rahbariyati tomonidan bizlarga yo'riqnoma tasdiqlangan. Yo'l davomida shu fuqarolarni xavfsizligini ta'minlash, osoyishtaligini, jinoyatchilikka qarshi kurashish, shu yerda olib boradigan xizmatlarimiz yuzasidan xalqqa ommaviy axborot vositalari orqali keng yoritilib borilmoqda. Erta tongdan Buxoroga yo'l olgan Bilbao Talgosi 12 soatli sayohatdan so'ng yana Toshkentga yetib o'z safarini yakunladi. U bilan birga bizning bugungi xizmatimiz ham poyoniga yetdi. Albatta, bugungi ko'rsatuvimizni tasvirga olishda bevosita yordam bergan O'zbekiston temir yo'llari aksiyadorlik jamiyatiga hamda transport va turizm obyektlarida xavfsizlikni ta'minlash departamenti xodimlariga minnatdorchilik bildiramiz. To'g'risi, Pokiza, bugungi safar davomida, xizmat davomida sizdan juda ko'p narsa o'rgandim. Rahmat, salomat bo'ling. O'ylaymanki, bugungi ish faoliyatimiz tomoshabinlarga manzur bo'ldi.
Ro'parasi 13 soat avval xuddi shu nuqtadan tasvirga olish ishlarini boshlagan edik va o'sha daqiqadan boshlab bugungi xizmatimiz ham boshlangandi. Bugungi mana shu poyezddagi xizmatimiz davomida ko'p narsaga guvoh bo'ldim. Transport va turizm obyektlarida xavfsizlikni ta'minlash xodimlari uchun xizmat faoliyati anchayin murakkab va ular mana shu xizmat davomida muntazam ravishda o'z ustilarida ishlashlari va doimiy ravishda tajribalarini orttirib borishlari talab etilar ekan. Chunki turistlar bilan ishlash, til bilish, muntazam ravishda mamlakat tarixi va adabiyotini o'rganib borish, madaniyatdan xabardor bo'lish kabi ko'plab jihatlar bu soha vakillariga, bu tizimda xizmat olib borayotgan xodimlar uchun juda ham muhim hisoblanishini his etdim. Soatiga 200 km tezlikda harakatlanuvchi poyezdda 8 soat tik oyoqda xizmat o'tash esa insondan chinakam jismoniy baquvvatlikni talab etadi. O'ylaymizki, tomoshabinlarimiz ham ko'rsatuvimiz davomida o'ziga xos xulosalarni chiqarishdi. Siz uchun yana ichki ishlar organlarining qaysi xizmatlari qiziq ekanligini ijtimoiy tarmoqdagi sahifalarimiz orqali bizga bog'lanib bildirishingiz yoki YouTube sahifamizda o'z izohlaringizni qoldirishingiz mumkin. Ichki ishlar organlari xodimlari doimo xizmatda.